obyektimizdeki, yenge xonadonimizdeki kilise onalarını koyup yurduk. Bu hozir ishlash jarayonini ko'rsatib beramiz. Alohida alohida har bittasini alohida alohida dona dona qilib ochib yuboradi. Istalgan payt takror olsa ikkinchi yaxshi bo'ladi. Hop, buni ochdingiz, i ona bilan birga ochiladi. Bu hozir zaldagi xonamizdagi oynalar. Hozir yana keyingi xonalarni sizlarga obzor qilib ko'rsatib beramiz. Kings. Hozir bu xonadonimizni oshxonadagi oynalari unga xuddi shunaqa bir xil qilib ko'rinishda qilib oynaning o'ziga qilindi. Ochilishi bemalol ochiladi. Ochilganda yaqinroq kelsangiz umuman xalaqit qilmaydi, mana ko'rib turganingizdek. Umuman xalaqit qilmaydi. Oxirgacha ochiladi oyna. Yopilish qismiga xuddi shunaqa. Yo'q, qo'l bilan bitta dona barmoq bilan ushlangan narsa. Yani bu ko'pchilik so'raydi, bu yuvib ishlatiladigan narsa, bemalol mo'yishi, kelgan turgan joy holatida ham bemalol yuvsa bo'ladi. Hozir yana bitta balkon qismimizda yana bitta xonamizda, bu har bir xonasiga bunga xuddi alohida-alohida qo'yildi. Ochganingizda ham, tushirganingizda ham bemalol ishlaydi. Yuvib ishlatsa bemalol siz ona bilan birga ochiladi. Yana bitta narsa, eshigiga ham qo'ysa bo'ladi, so'rasangiz, albatta qo'ysa bo'ladi eshigiga ham. Bunga misol alohida alohida har bitta ko'zini o'ziga alohida alohida qo'yiladi. Mana shu jarayonda mana eng oxirgi chiqib chiqasiz. Ko'rayotganingizdek. Hop. Bu oynalarimizda eng yana bitta narsa xususiyatiga, quyoshdan hech qachon sarg'ayib ketmaydi. Necha yil turgan bo'lsa ham, faqat shu ko'rsatilgan me'yorda ehtiyot qilib ishlatilsa bo'ladi.